Assalomu alaykum. Abdurrahim bilan suhbat ko'rsatuvini davom ettiramiz va bu galgi mehmonimiz Firdavs bo'ladi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Taklifni qabul qilganingiz uchun rahmat. Firdavs, ko'ryapsiz, har doim biz Abdurrahim bilan suhbat loyihalari davomida tashrif buyurgan mehmonlar o'zlarining hayotdagi qiziq voqealar va kelajakdagi maqsadlari haqida va ayni damda bu yo'lda nima qilayotganlari haqida gapirib berishyapti. Siz bilan ham bugun xudo xolasa mana shu mavzular to'g'risida gaplashamiz. Inshaalloh. Xo'p, Firdavs, o'z haqingizda qisqacha ma'lumot bersangiz. Xo'p, kim Firdavs? Xo'p, men ismim Firdavs. Asl Navoiy shahridanman. Navoiy viloyati Navoiy shahrida yashayman. 2004-yilman. Hozirda 11 sinfni bitiryapman. Tushunarli. 11 yil qanday o'tdi? O'zim Navoiy viloyati Navoiy shahridagi 11-chi davlat ixtisoslashtirilgan maktabda o'qiganman va mening fikrimcha respublika bo'yicha bizning maktab eng zo'r deb topilgan respublika bo'yicha va u yerda o'qiganimni afsuslanmayman. Va juda ham yaxshi taassurotlar qoldirgan maktabim o'zimga. Bilasizmi, bu suhbatlar nima uchun qilinadi? Deylik, bugun qat'iyat bilan qo'rqmasdan o'zining maqsadlari, rejalari va deylik hayotida shu paytgacha unga tajriba o'rni vazifasida bo'lgan bir voqelikni, hodisalikni ayta olgan inson keyinchalik aynan mana shu kuni men shu narsani aytgandim deb bir kun eslashini xohlaymiz. Xo'p, sizda shunday voqea bo'ldimi? Deylik, mana shuncha 2004-yildan beri yashayapsiz yer yuzida. Xo'p, sizda qandaydir bir sizga o'rnak bo'lgan, siz tajriba olgan, siz bilim olgan holatlar bormi? Birortasini ayta olasizmi? Ha, ko'p. Masalan, o'zim yoshligimdan beri ingliziga qatnab yuraman. Va kelganimda, bu yerga kelganimda va darajam juda ancha yuqori chiqdi va yuqori guruhga qo'shildim bu yerda. Zo'r. Lekin hali ham o'sha darajadaman deng. Yo'q, birga kelishimda intermediate daraja bilan keldim va hozirda IELTS guruhpastaman. IELTS guruhida o'qiyapsiz. Juda zo'r. Bevosita ingliz tili haqida gaplashamiz. Qanday bo'lyapti? Qanaqa qiyinchilik? Hozircha qiyinchiliklar bor, yo'q emas. Kecha mana mock exam bo'ldi o'zimizda va unda yaxshi natija chiqdi. O'zimda bundan o'zim yaxshi taassurotga ega bo'ldim va xudo xohlasa yaqinda IELTS topshiramiz barcha guruhimiz bilan. IELTS uchun nimalar qilyapsiz hozir? Hozirda IELTS uchun bizda faqat praktik bo'lyapti. O'zimiz bilan o'zimiz dars qilib va oxirida ustozimiz bilan ustozimizga tekshirib uyga ketyapmiz. Bu ko'rsatuvga kelganiga doim shu savolni beramiz va har doim aytaman. Nima uchun bu yerda o'qiyapsiz? Bu yerda o'qishimning sababi Behzod Jalilovni trening ko'rganman onlayn shaklda va bu yerdagi grant ajratilgan 500 millionlik grant va ingliz tili bo'yicha muhit, atmosfera menga juda ham yoqgan. Aha. Deylik, kelishdan oldin siz o'zingiz qandaydir tasavvurlar qilgan bo'lishingiz mumkin reklamalar orqali. Shunga o'xshayaptimi hozir? Ha, shunga o'xshayapti. O'zim yoshligimdan emas, bu yerga kelishimdan oldin ham biznesga ancha qiziq ekanman va Behzod Jalilovni biznes bo'yicha treninglarini ko'rib, shu biznesmen bo'laman, Behzod akadan biznes bo'yicha trening olaman deb, dars olaman deb, bu ham bitta plus bo'lib keldim. Bu yerda sizga yoqmaydigan holatlar? Bu yerda yoqmaydigan holatlar deylik targetda. Bu yerda ko'proq shovqin evazigami, unchalik chalib qolaman. Aha, bu har bir xonada kuzatiladimi yoki faqatgina deylik mana shunday ko'p o'quvchilarni sig'dira oladigan pavilyonda, kattaroq joylarda? Yo'q, bu xonalarda bo'lmaydi. Ko'pincha mana shu yerto'lada bo'ladi. Chunki bu yerda bolalar ko'p. Aha, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Firdavs, bilasizmi, men doim savolim qolmaganda bir savolni beraman. Sizga qanday savol berishlarini xohlaysiz? Men o'zimga ko'proq shu maqsadlaring haqida, kelajaging qanday bo'lishini xohlaysan. Shunaqa bir odamga motivatsiya beradigan savollar berilishini xohlayman. Bo'ldi, bu haqida gaplashamiz. Undan oldin bitta savolim bor.
Xo'p, bu yerdagi, deylik, sizni atrofingizdagi insonlar, siz bilan birga o'qiyotganlar, sizga ta'lim berayotganlar haqida nima deya olasiz? Menga ta'lim berayotgan odamlar juda ham kuchli, tajribali insonlar deb o'ylayman. Chunki Bechat akaning qo'lidan hammasi o'tib, ishda ishlaydi. Menimcha hamma o'qituvchilar zo'r va guruhdoshlarim bilan ham juda zo'r ketyapmiz hozirda IELTS tayyorgarlik bo'yicha. Maktabda, oddiy maktablarda ko'pincha shunaqa bir narsa borki, ya'ni tendensiya bor. O'zingizni sinfdoshlaringiz bilan juda ham yaqin bo'lasiz, lekin tashqi boshqa sinf yoki siz o'zidan katta kichiklar bilan qandaydir orada distansiya bordek tuyuladi. Bu yerda ham shundaymi? Ya'ni o'zingizni guruhdoshlaringiz bilan juda ham yaqinsiz, qolganlar bilan qandaydir distansiya bordek. Shunaqami? Ha, shunday. O'zimni guruhdoshlarim bilan juda ham yaqinman. Qolgan guruhdagi bolalar bilan unchalik yaqin emasman. Chunki guruhdoshlarim bilan doim birga yuraman. Ertalab to kechgacha birgamiz. Nima deb o'ylaysiz? Siz bilan birga o'qiyotganlarning hammasi shu men o'qiyman degan yoshlarmi? Sizning kuzatishlaringiz bo'yicha. Boshqa guruhdagi bolalarni bilmadim-u, lekin mana guruhimdagi bolalarning hammasi shunday. Bir olg'a intilaman, IELTS olaman, maqsadim katta, shunaqa deb o'ylaydigan bolalar. Tushunarli. IELTS sizga nimaga kerak? IELTS menga, men hech qachon IELTSni boshqa davlatga o'qish uchun o'qimayman. IELTSni o'zim ingliz tilini o'rganish uchun o'zim uchun o'qiyman doim. Va hozirda IELTS olganimdan keyin Amerika davlatiga topshirmoqchiman. Nima uchun aynan Amerika? Chunki juda top universitet, top universitetlar Amerikada joylashgan va o'sha top universitetlarda o'qishni xohlayman. Ko'ryapsiz, o'ta skromniy suhbat bo'lyapti va bunaqasi ochig'i men ham zerikib ham qiziqib qoldim. Birdan maqsadlar haqida aniqroq aytsiz. Bildik Amerika, bildik chet elga ketmoqchisiz. Bundan keyincha. Bundan keyin xudo xohlasa Amerikadagi bor bilim olib Amerikada va O'zbekistonda hech kim kutmagan bir biznesni ochish maqsadim. Ha, Amerikani qayta ixtiro qilmoqchilar. Amerikada qolib ketishmas. Ha, nima uchun? Chunki Amerikada qolib ketsam O'zbekistondagi odamlarga ziyon bo'ladi deb o'ylayman. Chunki Amerikaga borgan odam agar qaytib kelmasa viza olish ham shunchalik qiyin bo'ladi. Va qolganlar ham bundan jabr ko'radi. Bu juda minimal sabab, lekin muhimi minimal sababini aytdim. Va chunki ota-ona sog'inchi bo'ladi, davlat sog'inchi bo'ladi va Amerikada men o'ylashimcha ko'p tura olmasam kerak. Ota-onamni sog'ingan. Ha, bilasizmi, odatda suhbat jarayonlarida, endi xalqaro darajadagi suhbat jarayonlarida nima uchun, deylik, elchixonalarda, nima uchun sen qaytib kelasan, bizni ishontir deyishganda, ota-onamni sog'inaman deb javob bersa, ustidan kulishadi. Chunki sen ota-oningni olib ketishing ham mumkin-ku degan javob bilan javob berishadi. Ya'ni bu narsa qandaydir aniq bir konkret sabab bo'la olmaydi. Qaytib kelish uchun. Siz menga shunaqa bir sabab aytingchi, ha, bu bola aniq qaytib kelar ekan deyin. Voy, aytganimdek, biznesimni shu yerda ochib, shu yerda biznesimni barcha bilishni xohlayman. Mana shu sabab. Bir qo'pol bir gap bor, lekin juda ham mos tushadi. Sherlar ichida qo'y bo'lib yurguncha, qo'ylar ichida sher bo'l. Ya'ni Amerikada yurgandan ko'ra O'zbekistonga kelaman demoqchisiz, to'g'ri? Zo'r. Ajoyib. Nimani yoqtirasiz? Nimani yoqtiraman? Shu ingliz tilini yoqtiraman. Chunki yoshligimdan ingliz tiliga mehr qo'yganman va hozirgacha o'qib kelyapman ingliz tilini. Aha. Sizni kimgadir aytishni xohlagan, lekin ayta olmagan gapingiz bormi? Shunaqa gapim bor. Hech ota-onamga men sizlarni yaxshi ko'raman deb ayta olmayman. Lekin aytishni xohlaysiz. Lekin aytishni xohlayman va hozir shunda imkoniyat bo'lganda, albatta, agar ota-onam ko'rishsa, mana shu intervyuni onajon, dadajon, men sizlarni yaxshi ko'raman. Mana shu gap. Bo'ldi, yig'lamang. Kulgili suhbat bo'lish kerak. Xudo xohlasa, deylik, bir necha yillardan keyin ham bu bizni platformada turadi.
Va siz o'sha maqsadlarga erishganda ham buni ko'rib, "Vay, shunaqa degan ekanman" deysiz. Va o'shanda yuzingizga tabassum ulanishi kerak. Albatta. Qayg'uli onlar emas. Ajoyib. Xo'p. Firdas, nima deb o'ylaysiz? Hozirgi kunda mana global muammo aynan 2022 yil mart holatiga ko'ra tashqi siyosatda Rossiya Ukraina qarama-qarshiligi. Siz umuman tashqi siyosat borasida bevosita mana shunday qarama-qarshiliklarga qanday qaraysiz? Deylik bir o'quvchi sifatida shunchaki oddiy abituriyent. To'g'risini aytsam, bunga ko'p bolalar bilan ham ko'p suhbatlashamiz bu bo'yicha. Bu yerda nima bo'layotganini taxmin qilib ko'ramiz. Va bu suhbat qiziqarli bo'lib ketadi. Va unga o'zimiz bo'yicha o'zimiz yechim ham topib qo'yamiz bu urushda. Bolalar bilan. Ha, shuncha kazo-kazo diplomatlar, Rossiyani oligarxlari, Amerikani, NATOni bir kuchli insonlari topolmagan yechimmi? Biz o'zimizni ichki suhbatda topib qo'yamiz. Bu ajoyib albatta. Zo'r. Nima deb o'ylaysiz? Bu narsalarni bizga qanday ta'siri bo'lishi mumkin? Ya'ni bizga deganim bizning maqsadlarga, sizning maqsadlarga, o'sha Amerikaga ketaman deyapsiz, boshqa chet davlatga ketmoqchi bo'lganlarga xalqaro ziddiyatlarni qanday ta'siri bo'lishi mumkin? Mana ko'rasiz, hozir Amerika Ukrainaga yordam bermoqda. Va hozirda Amerika hozirda ancha uzoqlashgandek tuyuldi menimcha Amerika Ukrainadan. Chunki Rossiya juda ham kuchli davlat va Ukrainani bir deganda qo'yib olishi mumkin. Buni o'zi Amerikani chekinishi uchun sabab bo'lishi mumkin demak. Xo'p, buni tushundik. Bu bizning maqsadlarga qanday aloqasi bor? Maqsadlarga, ya'ni qanday to'sqinlik qilishi mumkin bizga? Maqsadlarga shu samolyotni Amerikaga borishni cheklab qo'yish mumkin. Avia reyslar cheklab qo'yish mumkin. Aeroportlar bo'lishi mumkin, to'g'ri. Va agarda xato ko'rsatmasin, lekin O'zbekiston Amerika yoki deylik Amerika Qo'shma Shtatlarining boshqa mamlakatlar bilan avia reyslari to'xtatilsa va Amerikaga ketish imkonsiz bo'lib qolsa, lekin siz Amerikaga ketish maqsadingiz ayni qizib turgan jarayonga bir-biriga to'g'ri kelib qolsa, qanday yo'l tutasiz? Va hozirda o'zimizda Westminster universiteti bor. O'shanga hozir topshirib qo'ymoqchiman. Bu B rejamga kiritilgan. Westminster universitetiga kirishim ham mumkin. Agar vaziyat juda ham jiddiylashib ketsa. Ha, tushunarli. Bu B reja demak, to'g'rimi? B reja. Bir gap bo'lardi. Agar senda B reja bo'lsa, A rejang umuman ishlamaydi-da. Ya'ni ish bermaydi. Bunga qanday qaraysiz? O'zimni fikrimni aytaman. A reja aniq bo'lishiga hech kim menimcha aniq fakt keltira olmaydi. Shoiz kafolat bera olmaydi. Kafolat bera olmaydi. To'g'ri. Shuning uchun B reja bo'lish ham kerak deb o'ylayman. Aha, demak B rejaning bo'lishi A rejaga hech qanaqa to'sqinlik qilmaydi sizningcha. Ha, bu deylik psixologiyada shunaqa narsa bor. Bo'ldi, menda B reja bor-ku, bo'lmasa bo'lmasdi deb qo'l siltanishi mumkin. Agar o'sha B reja bo'lmasa, o'sha qo'l siltanmaydi-da, darsi mahkam ushlab davom ettirilishi ham mumkin. Yo'q, inson psixologiyasi shunday. A rejaga B rejadan ko'ra 90% katta umidim bor. Demak, sizda B reja shu o'zimizda o'qish semestrlar, to'g'rimi? Shunday. Aha. Xo'p, keling, o'zimizda o'qimoqchi bo'lganlar ham bor, ya'ni A rejasi yo'qlar ham bor. Siz nima uchun B rejada aynan mana shu qarorga kelganingizni bizga ozgina tushuntirib bersangiz? Ya'ni nima uchun Westminster, nima uchun boshqasi emas? Mana o'ylashimcha, O'zbekistondagi chet el universitetlarida eng kuchlisi Westminster universiteti bilaman. Va u yerda juda ham ko'p imkoniyatlar va ajoyib muhit joylashgan. O'qitish tizimini bilmadim-u, lekin muhit va bevosita avtoritet yuzasidan O'zbekistondan number 1 deydi. Bo'lishi aniq Westminster. Lekin ko'p bolalarni ko'raman, avtoritet uchun ham Westminster topshiradi. Ko'p ko'rganman bolalarni. Va bilasizmi, ular hatto universitetni bitirmasdan turib ham o'zi bir narsani qoyilatib bo'lishgan bo'ladi ko'pincha. Lekin hozirgi aytgan gapingizga men hech misol ko'rmaganman.
avtoritet uchun Westminster kirgan odamni katta ish qo'yilib qo'yganini hech ko'rmagan ekanman. Shuning uchun ham bizni jamiyatimizda shunaqa gaplar yuradi. A ko'ryapmiz Westni bitirayotganlarning ham ahvolini degan ma'noda. Xo'p, bu nimadan bo'lishi mumkin? Ha, men zo'r hamma narsani qo'yilatdim deb birinchi kursga bo'lganda barchasini yelkadan shuni ag'darib olishdanmikin bu natijalarning salbiy bo'lishi? Balkin bo'lishi mumkin. Va ko'pchilik Westminsterda ko'pincha ko'raman darsga bormasdan boshqa joyda ham yuradi. Bu menim nazlimda diplom uchun o'qiyotganda tuyuladi. Bilim uchun emas. O'zi universitet siz uchun nimaga kerak? Universitet menga kelajagimda o'zim biznes bo'yicha yo'nalish tanlamoqchiman. O'sha biznesda katta bilimlarni beradi deb o'ylayman universitet menga. Ha, lekin bu bilimni deylik boshqa onlayn platformalar orqali ham topsa bo'ladi. To'g'ri topsa bo'ladi, lekin barcha o'sha universitetdagi katta professorlar onlayn dars berolmasligi mumkin. Va Westminsterda barcha professorlar bor deb o'ylayman, professorlardan bilim olgan o'zgacha zavq bag'ishlaydi odamga. Universitetda sizni kursdoshlar va boshqa professorlarning o'rni qanday sizda? Agar kirganingizda, deylik, qaysi universitetga kirishingizdan qat'iy nazar, o'sha yerdagi kursdoshlar bilan munosabatingiz qanday bo'ladi? Munosabatlarim a'lo darajada bo'ladi deb o'ylayman. Nima uchun? Chunki u yerda yaxshigina networking bo'ladi. Ya'ni ular sizga qanday yordam berishi mumkin? Har xil darslarda yordam berishi mumkin. Boshqa muammoim tushganda, o'sha muammoimga yechim topib berib, yordam qilishi mumkin. Gap bo'lishi mumkin emas. Omad. Rahmat. Amerika meni o'ylashim bo'yicha o'qish uchun eng yaxshi tanlov. Mening nazarimda ham ancha yaxshi tanlov. Va eng qiyini ham u yerga borish. Qolganini amalasi bo'ladi. Ota mahkam aytganday, Amerikaga borgandan ko'ra oyga borish hozir ancha oson bo'lib qoldi. Shubhasiz. Lekin niyatlar xolis va harakatlar shunga monand bo'layotgani orzularga erishish mumkinligini qaysidir ma'noda bizga ishonch beradi. Ko'rsatuv boshida eslatib o'tganimdek, bu kabi suhbatlar aynan target o'quvchilarini va umuman abituriyentlarni hozirgi dunyo qarashini sizga ochiqlab beradi va bugun aynan maqsadlarni, rejalarini bu yerda, bu platformaga joylagan holda bir necha yillardan keyin buni ko'rib, bir o'zgacha bir energiya olishlarini xohlaymiz, shu xolos. Va bizni tomosha qilayotgan har bir abituriyent, har bir yosh jim o'tirmasdan o'rnidan turib, hech bo'lmasa harakat qilayotganlar qatorida bo'lishini xohlaymiz va tashrif uchun sizga katta rahmat, Firdavs. Rahmat sizga ham, taklif uchun. Assalomu alaykum.